Assalomu alaykum barchaga. Bugungi video roligimiz esa qanday qilib sarmoyasiz ishlagan valyutalarni chiqarishni ko'rsatib o'tamiz. Oldingi video roligimizda esa bir proyekt ichida 4 ta valyutani ishlashni ko'rsatib o'tgan edik. Bugun shu proyektni tekshiramiz. Mablag' to'laydimi yoki to'lamasligini tekshirishni boshlaymiz. Buning uchun bizga bir qancha kashlyoklar kerak bo'ladi. Ulardan biri Cryptonator va Tourist Wallet deb nomlanadi. Ya'ni biz chiqarmoqchi bo'lgan valyutalardan biri shu kashlokda mavjud hisoblanadi. Ya'ni Dogecoin birinchi kashlokda mavjud emas, ikkinchisida ham mavjud emas va ikkita qolgan kashlokda mavjud hisoblanadi. Ba'zi birlarda esa juda ko'p kashloklar mavjud. Barcha kashloklarni topishingiz mumkin. Blockchain desa faqatgina o'sha yuqori mablag'ga ega bo'lgan, kursi baland bo'lgan kashloklar joylashadi. Xavfsizligi ham katta hisoblanadi. Cryptonator'da ham mavjud, Payeer'da ham mavjud hisoblanadi, lekin ba'zi birlari yo'q hisoblanadi. Va pastdagi ikkita bo'limda esa juda ko'p kashloklarni topishimiz mumkin. Cryptonator orqali chiqarmoqchi bo'lsak, ya'ni shu kashlokka mablag'ni o'tkazamiz. O'tkazishdan oldin quyidagilarni bilishimiz kerak hisoblanadi. Cryptonator kashlogi ochish to'g'risida videoroligimiz bor, Payeer to'g'risida ham va boshqa kashloklar to'g'risidagi barcha videoroliklarimiz kanalimizda qo'yilgan, ko'rib kuzatishingiz mumkin. Kirganimizdan so'ngra bu yerda hozir esa biz Dogecoin kriptovalyutasini chiqarib tekshirib ko'ramiz. Tanlaymiz mana Dogecoin. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda quyidagi tugma joylashgan, shuni tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra birinchisi Paponet, ya'ni hisobni to'ldirish, bu yerdan sazdat qilib yaratishimiz ham mumkin. Biror nomni yozib qo'yamiz, misol tariqasida yozamiz va sazdat adres tugmasini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra ikkita hamyon paydo bo'ldi, ko'rib turganingizdek bu yerda yozib o'tmoqda. Ya'ni siz 10 Dogecoin chiqarishingiz mumkin, ya'ni 10 Dogecoindan kam bo'lsa mablag' hisobga kelib tushmaydi va yo'q bo'lib ketishini ta'kidlab o'tmoqda. Endi esa mablag' chiqarmoqchi uchun asosiy qiladigan ishimiz mana bu ko'rsatilgan adresni kopiya qilib olishimiz kerak hisoblanadi. Mana bu tugma orqali shuni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra adres, ya'ni manzilni kopiya qilib oldik. Kopiya qilib olganimizdan so'ngra shu adresga jo'natishimiz mumkin hisoblanadi yoki keyingi kashlok orqali chiqarishimiz mumkin bu Tourist Wallet deb nomlanadi, shuni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra kashlok ichiga kirib olamiz. Kashlok ichiga kirganimizdan so'ngra kashlok juda ham katta imkoniyatga ega hisoblanadi. Bir qancha kashloklar bo'limi joylashgan. Bu yerdan esa agar mavjud bo'lmasa plus tugmasini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra nomini yozamiz, ya'ni qaysi bir kashlok sizga kerak bo'lsa, nomini yozib qidirishimiz va topishimiz mumkin hisoblanadi. Qidirishni boshlaymiz. Mana paydo bo'ldi. Galichkasini yoqib qo'yamiz. Eng birinchisini tanlab o'tamiz. Yoqdik va ortga qaytamiz. Qaytganimizdan so'ngra bu yerda ko'rib turganingizdek Dogecoin kriptovalyutasi paydo bo'ldi. Tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra endi esa bu yerda Valichit tugmasini tanlaymiz, ya'ni mablag' qabul qilish uchun shu tugmani tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra mana bu shtrix kod ustiga bosganimizda manzilni kopiya qilib olamiz. Manzil mana ko'rib turganingizdek ko'rsatib qo'yilgan yoki mana bu tugma orqali manzilni kopiya qilib olishimiz mumkin yoki o'sha boshqa kashloklarga shu kashlok ichidagi mablag'ni jo'natishimiz mumkin hisoblanadi. Endi esa bu yerda barcha o'sha valyutalar narxi ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni bir Bitcoin shunchani tashkil qiladi, Litecoin va boshqa kashloklarni ko'rishingiz mumkin. Barchasi ko'rsatib o'tilgan, tanlab foydalanish imkoniyati mavjud hisoblanadi. Endi esa chiqarmoqchi bo'lgan proyektimizga qaytamiz. Bu proyekt to'g'risida videoroligimiz mavjud, ko'rib ishlashingiz mumkin, ya'ni sarmoyasiz mablag' ishlash imkoniyati bizda mavjud hisoblanadi. Kirganimizdan so'ngra bu yerda esa valyutani tanlaymiz, ya'ni qaysi kashlokka chiqarmoqchi bo'lsak, shu valyutani tanlab o'tamiz. Tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda ya'ni har soatda siz kirib ishlashingiz mumkin. Mana bu captchani tanlaymiz, ya'ni robot yozilgan, shuni tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra roll tugmasini tanlaymiz. Tanlaganimizdan bir necha soniyadan so'ngra mablag' hisobimizga kelib tushadi. Buni o'sha hisobingizdan doimiy ravishda ko'rishingiz mumkin. Mana 26 Dogecoin tashkil qilmoqda. Endi esa mablag' chiqarish uchun profil bo'limiga kiramiz. Kirganimizdan so'ngra o'sha kopiya qilib olgan Dogecoin manzilni bu yerga start qilamiz va edit, ya'ni shu manzilni saqlab qo'yamiz. Ta'kidlab o'tmoqda adres o'zgarganligi va saqlab qo'yilganligini. Endi esa chiqarib olish uchun mana bu asosiy bo'limga qaytamiz yana bir bor. Bu yerdan esa withdraw tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda ko'rsatib o'tmoqda
adres yozilgan, chiqarib olish summasi ham ko'rsatib o'tilgan, ya'ni barcha mablag'ni chiqarib olamiz. Adres ko'rsatilgan, mana bu tugmani tanlab o'tamiz chiqarib olish uchun. Tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda esa ta'kidlab o'tmoqda, chiqarib olish deyarli o'sha hisobingizga 48 soatda tushun ta'kidlab o'tmoqda. Hozirda esa hisobimizdagi mablag' o'zgarganini ham ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mablag' 26 Dogecoin'dan yuqori edi, endi esa past narxda qolganini ko'rishimiz mumkin. Bu proyektning imkoniyatlari juda ham keng hisoblanadi. To'g'ridan to'g'ri siz hozir chiqarilgan mablag'ni natijasini ko'rishingiz mumkin, lekin men 48 soatdan so'ngra ko'rishim mumkin. Shuningdek, bu proyekt orqali biz har soatda kirmasdan mana bu ko'rsatilgan instrumentlarini sotib olganimizdan so'ngra doimiy ravishda mablag' ishlashimiz mumkin, ya'ni narxi ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni 100 Dogecoin'ni tashkil qiladi, oyiga 34 Dogecoin'dan sizga ishlab beradi, soatiga qancha ishlashini ko'rsatib o'tmoqda. Sotib olish uchun buy tugmasini tanlaymiz, ya'ni hozirda siz qaysi valyutani tanlagan bo'lsangiz, o'sha texnologiyasini sotib olishingiz mumkin, ya'ni bu Dogecoin hisoblanadi. Agarda siz Bitcoin o'zini tanlasangiz, Bitcoin'ni o'zidagini sotib olishingiz mumkin. Misol tariqasida tanlaymiz, Bitcoin'ni tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerdan esa mana bu ko'rsatilgan paket bo'limini tanlaymiz. Mana bu yerda narx ko'rsatilgan, ya'ni har birini narxi o'zgacha hisoblanadi, bir-biridan farq qiladi va ishlash darajalari ham va foyda keltirish darajasi ham har xil hisoblanadi. Ko'rsatib qo'yilgan narxi ham yuqori bo'lsa, foyda keltirishi ham shuncha yuqori hisoblanadi. Shuningdek, bu yerda o'zini Telegram kanali ham qo'shilgan, kirib o'sha barcha ma'lumotlarni doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin hisoblanadi, savollarga ham javob olishingiz mumkin hisoblanadi va boshqa imkoniyatlarni ko'rishimiz mumkin. Va shuningdek, mana bu yerda quyidagi tugma joylashgan, shu tugmani tanlasak barcha natijalar va ma'lumotlarni doimiy ravishda kuzatib borishimiz mumkin, ya'ni qancha davlat shu proyektdan foydalanayotganligini kuzatishimiz mumkin, o'qiyotgan va qaysi davlatlar qancha ma'lumotlar o'zgarganligini kuzatishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mamlakatlar ham, arxivlar ham ko'rsatib o'tilgan. Eng oxirgisini tanlaymiz, qaysi bir o'sha kerak bo'lsa shuni tanlab o'sha ma'lumotlarini ko'rishingiz mumkin. Eng birinchi o'rinda Rossiya mamlakati ko'p shu proyektdan hozirda foydalanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, barchasi ko'rsatib o'tilgan shu shaklda va mana bu yerda necha foizga yetganligi O'zbekistonni ham ko'rishingiz mumkin, deyarli 4-chi o'rinda kelmoqda foydalanish jihatidan va boshqa davlatlar ham joylashgan. Shu yerdan boshqa ma'lumotlarni doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin hisoblanadi. Proyekt juda ham yaxshi hisoblanadi. Shuningdek, 4 ta valyutani bir proyektni ichida doimiy ravishda ishlaymiz va chiqarib olishimiz mumkin hisoblanadi. Juda ham ko'p insonlar hozir shu proyektdan ro'yxatdan o'tgan. Doimiy ravishda statistika ma'lumotlarini ko'rib o'zingiz ham kuzatib borishingiz mumkin. Mana bu bo'limni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra narxi ko'rsatib qo'yilgan, yutilgan va hozirda esa 20855 kishi ro'yxatdan o'tganligi ko'rsatib o'tilmoqda. Kundan kunga va soniyalarga bu raqamlar o'zgaradi, chunki ro'yxatdan o'tuvchi va mablag' ishlayotgan insonlar soni juda ham ko'p. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang va like ni bosing. Videorolik to'g'risidagi savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring va shuningdek, Telegram kanalimiz ham ishga tushgan. Shu Telegram kanalimiz orqali siz barcha natijalarni va mablag' ishlash to'g'risidagi eng yangi va eng so'nggi ma'lumotlarni faqatgina birinchi Telegramda, so'ngra boshqa ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishingiz mumkin. Keyingi videoroliklargacha sog'omon bo'ling.